assalomu alaykum yakuniga yetayotgan haftada sport olamida yuz bergan eng muhim voqea va hodisalar tafsilotlari bilan yaqin daqiqalar ichida men jaloliddin halilov xizmatingizdaman tugayotgan hafta bir qator qiziq voqeliklarga boy bo'ldi riyodda ronaldo boshchiligidagi arablar psj yulduzlariga qarshi bahs olib borishdi eldor shomurodovga fransiyaning lil jamoasidan jiddiy taklif bo'ldi iste'dodli shaxmatchimiz nodirbek abdusattorov reytingda yetakchilik qilayotgan magnus karlsonni yana mag'lub qildi shu va shunga o'xshash ma'lumotlar bilan video davomida tanishib borishingiz mumkin saudiya arabistoni futbol rahbarlari ikki ming o'ttizinchi yilgi jahon chempionati mezbonligini qo'lga kiritish yo'lida barcha ishlarni qilishmoqda avvalroq ronaldu transferni amalga oshirgan arablar o'n to'qqizinchi yanvarda paresenjermen jamoasi bilan o'rtoqlik o'yinini tashkil qilishdi al nasr va al xilolning gibrid tarkibi psj yulduzlariga qarshi bahs olib bordi o'yinda arablar sardori sifatida harakat qilgan Ronaldo 2 gol urib dubl muallifiga aylandi narigi tomonda messi va mubappe bittadan gol urdi yakunda mehmonlar beshu to'rt hisobida g'alaba qozonishdi umuman olganda futbolchilar sifatli o'yin ko'rsatib berishdi bahsning eng esda qolarli vaziyati davrning ikki eng zo'r futbolchilari messi va ronalduning quchoqlashib ko'rishgani va samimiy suhbat qurishgani bo'ldi ehtimol krishtianu ronaldu lionel messini chempionlik bilan tabriklagandir leo ham senga ham nasib qilsin degandir balki voqelikning bizga tegishli tomoni hamyurtimiz jaloliddin masharipovning qo'shma tarkibga kiritilmagani bo'ldi bu haqida futbolchining o'zi shunday deydi. Spiskani ko'rdim, deydionimd men spiskada bor <laughs> edim bitta ikkita ishlar bo'lib ketdi keyin bir yaxshiroq kattaroq intervyu qilganimda aytib o'tib ketaman mana shu jarayonlarning hammasini aytaman lekin hozir aytib bo'lmaydi nima deganda keyin qanaqadir muammolar paydo bo'lishi mumkin men bilan o'sha qanaqadir mana shu yerdagi odamlar bilan muammo paydo bo'lishi mumkin o'shaning uchun aytib bo'lmaydi korоче jaloliddinni eshitdingiz biz ham sizdek futbolchiga omad tilaymiz va o'sha katta intervyuni kutib qolamiz haftaning yana bir muhim dayjesti eldor shomurodovga fransiyaning lil jamoasidan jiddiy taklif bo'layotgani bo'ldi fransuzlar roma so'rayotgan summani berishga tayyor ekanligi aytilmoqda ammo futbolchiga tarino varianti ma'qul voqelikning chigal tomoni shundaki roma har qanaqasiga eldorni sotib yubormoqchi va o'zbekistonlik transferidan 10 million yevrodan ko'proq pul ishlab olmoqchi romaga qolsa eldorni biror arab jamoasiga kattaroq summaga sotib yuboradi ammo 2026 yilgacha belgilangan shartnoma eldorning foydasiga ishlamoqda eslatib o'tamiz shomurodovning rim jamoasidagi yillik maoshi 2,5 million yevrodan ko'proq video roligimizni transferlarga oid yana bir xabar bilan davom ettiramiz olimpik hujumchisi ruslanbek jiyanov rossiya premyer ligasiga yo'l olishi mumkin ruslarning rostov va krasnodar jamoalari futbolchi agentlari bilan aloqaga chiqishgan hozirda rossiyada bo'lib turgan ruslan yuqorida aytilgan jamoalar ko'rigida bo'ladi hammasi ijobiy tarzda kechsa jiyanov yangi mavsumdan rossiya premyer ligasida to'p surishni boshlaydi jiyanovning o'yinlarini olimpik va olimpiya terma jamoamiz safidagi bahs ko'rgansiz umuman olganda potensiali yuqori futbolchi pastlayotgan rus futboli vakillarimiz uchun to'g'ri tanlovmi izohlarda yozib qoldiring bir necha yil avval rossiya premyer ligasining ufasiga yo'l olgan keyinchalik spartakga transfer qilingan va hozirda navbahorda to'p surayotgan oston o'rinovning uraldan haydalishiga nima sabab edi ural klubi bosh murabbiyi voqelikka oydinlik kiritdi o'shanda oston jazavaga tushib qoldi mehmonda sochiga qarshi o'yin o'tkazishimiz lozim edi to'satdan u tutaqib ketdi Keyin xonasi bo'ylab yugurishni boshladi men nima sodir bo'layotganini anglamas edim u esa so'kingancha tinimsiz yugraverdi. so'ngra birdan qarshimga kelib men uchrashuv qaydnomasida yo'q ekanman do'stlarim bu haqda xabar berishdi nega meni bu yerga olib keldingiz men unga aytdim eshit seni esing joyidami yoki yo'qmi kiyinish xonasidagilarning barchasi qaytnomaga kiritilgan oston haqiqatdan ham qaytnomada bor edi lekin zaxirada qoldirilgandi do'st esa unga qandaydir tushunarsiz xabar yuborgandi ammo bunday hissiyotlardan so'ng u ortiq o'yinga tayyor emasligini bildim o'yindan keyin grigoriy Viktorovichga urinuvni qo'yib yuborish kerakligini aytdim u esa menga shuni ma'qul ko'rsangiz qo'yib yuboring deya aytdi va biz u bilan xayrlashdik oston bunga normal munosabat bildirdi xullas muvaffaqiyat qozonishni istasang jamoa va murabbiy bilan chiqisha olishing ham muhim haftaning eng quvonchli xabari shaxmatchimiz nodirbek abdusattorovning jahon shaxmati toji reytingi peshqadami magnus karlsonni yana mag'lub qilgani bo'ldi niderlandiyaning veykanze shahrida shaxmat bo'yicha nufuzli tata Steel Chess 2023 ming yigirma uch turniri o'zining qizg'in pallasiga yetib keldi musobaqada masters guruhida ishtirok etayotgan hamyurtimiz nodirbek abdusattorov jahon reytingi yetakchisi magnus karlsonga qarshi dona surdi 6 soatdan ortiq kechgan bahsda hamyurtimiz qora donalarda harakat qildi va nomdor raqibini mag'lubiyatga uchratdi ushbu g'alabadan so'ng abdusattorov hisobidagi achkolar sonini 4 to'rttaga yetkazib oldi va guruh peshqadamiga aylandi bir aldading indamadim Sen mana mana olib turib bu yoqqa qo'yding mana bu yerdan olib man bu yoqqa qo'ydim yo yo'q u olganing yo'q sen o'yin yakunlangach magnusning nima bo'lganini tushunmay qolishi yanada yoqimli bo'ldi shaxmatchilarimizga omad tilagan holda videoda oldinlashda davom etamiz namanganning navbahor klubi o'rtoqlik o'yinida rossiya primyer ligasi vakili нижний Novgorodni mag'lub qildi samvel babayan boshchiligidagi jamoa turkiyada o'quv mashg'ulot yig'inini davom ettirmoqda yig'in doirasida bo'lib o'tgan nijniy novgorodga qarshi o'yinda vodiyliklar shohruz norxonovning yagona goli evaziga zafar qutishdi navbahor yangi mavsumga jiddiy tarzda tayyorlanmoqda tarkib kuchaytirilgan jamoa shakllanmoqda lochinlarga osiyo chempionlar ligasidagi o'yinlarda omad tilagan ketma ketlikda davom etamiz rasman shahboz umarov bate bilan xayrlashdi batening o'zbekistonlik xavfbeki shahboz umarov faoliyatini qozog'istonning ordabasi jamoasida davom ettiradi u shu paytgacha ushbu jamoa safida ijarada o'ynab kelayotgandi klublar kelishuviga ko'ra futbolchi endi to'liq ordabasi a'zosiga aylandi futbolchi ikki ming yigirma birinchi yil bate bilan belarus kubogi sohibi va mamlakat chempionati kumush medallari egasiga aylangandi jahongir ortiqxo'jayev toshkent shahar hokimi lavozimidan olinganidan xabaringiz bor odamlar ortiqxo'jayevni jamoada olib qolishni so'ramoqda gap shundaki paxtakor klubi ayni paytda toshkent shahar hokimiyatiga tegishli 5 yanvar kuni jahongir ortiqxo'jayev va respublika bosh vaziri abdulla aripov chilonzor tumaniga tashrifi davomida klubning akademiyasiga ham kirib o'tgandi o'shanda jahongir ortiqxo'jayev akademiyaga mas'ul vakillarga qibray tumanidagi sport bazada yuz kishilik yangi yotoqxona beshta yangi maydon va tashlandiq holatda yotgan menejni qayta rekonstruksiya qilish bo'yicha loyiha tayyorlash bo'yicha topshiriq bergandi bir ming to'qqiz yuz ellik oltinchi yilda tashkil topgan paxtakor futbol jamoasiga yaqinda yetmish yil to'ladiki shu kungacha o'zining yotoqxonasi bor akademiya tizimiga ega emas endi tug'iladigan savol akademiyani kim quradi paxtakor muxlislari guruhlarida bir qator ishqibozlar jahongir ortiqxo'jayevni jamoa homiyligidan ketmasligini so'ramoqda voqealar rivojini kuzatishda davom etamiz Daniel Alves uni zo'rlashda ayblayotgan qizga tegajoqlik qilganini tan oldi u avval barcha ayblovlarni rad qilayotgandi braziliyalik taniqli futbolchi daniy Alves jinsiy zo'ravonlikda ayblanib hibsga olinganidan keyin bran ays bir qamoqxonasida ilk soatlarini o'tkazdi alvi sudgacha garovsiz qamoqda qoladi unga 4 yildan 12 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi berilishi mumkin video roligimizni qirollik klubiga oid xabar bilan yakunlaymiz realning yozgi transferi maqsadlari ma'lum qaymoq ranglilar to'rtta pozitsiyani kuchaytirish niyatida madridning real klubi keyingi yozda karim benzema o'rniga hujumchi va yarim himoyachi luka mudrichga o'rinbosar sotib olmoqchi bu haqda as nashri xabar tarqatmoqda qirollik klubi yana o'ng va chap qanot himoyachilarini ham yangilamoqchi sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi o'zingizni ehtiyot qiling va sog' salomat bo'ling